Gilaslar guldadi. Gulini tashlashni boshladi mana. Mana momo qarmag'ani bilinib turadi. Endi nima qilamiz? Netoshda gilaslarga, boshqa momoli daraxtlarga, любой pomidor, bodring, любой zirnovoylarga bardig'iga endi nima qilamiz? Endi udobreniyya berishni boshlaymiz. Udobreniyada men sizlarga tushunish bera turganim. Mana Protect. Bunday qilsa mana o'qiyim deganda o'qib olsa mana qarag'lar. Listovoy удобрение на основе fosfita и kaliya. Fosfor bor ekan, kaliy bor ekan. Ketdik mana o'qiymiz. Sostavida общий azot bor ekan, fosfor, oksid kaliya, bor, mana bor bor ekan, med, ishqilib ko'p molibden, sink deganday daraxtlarga, boshqa o'simliklarga kerakli, eng kerakli mikro, makro elementlar shu удобренияda bor ekan. Bu лучшая устойчивость к стрессу, stressni oldini oladi ekan. Полноценное питание растений. Полноценное питание растений degani nima yetishmasa, o'sha yetishmay turgan narsalarda mana shu удобрениyadan olsa bo'ladi. Bu listovoy podkormka, buni jalproqdan beradi. Bizda hozir beramiz, xudo xolasa. Kimga cho'ngroq ma'lumot kerak bo'lsa, ostiga telefondorni qo'yib beramiz. O'sha telefondorga telefon qilsangiz bo'ladi. Qirg'izistonda любой точкasiga jo'natib berishadi. O'shaga tushunmaganlar bo'lsa, nima ma'lumot kerak bo'lsa, o'sha telefondorga chalib bilsangiz bo'ladi. Hozir o'sha mana guldorni tashlashni boshladi. Hozir bularga o'sha удобрение berish kerak. Mana bizda gilas, основной gilas. O'shaning uchun biz xudo xolasa gilaslarga ham shu удобрениyani listovoy podkormka hisobida beramiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Ishlaringizga igilik, cho'ntaklaringga Alloh baraka bersin. Video yoqqan bo'lsa like-dan bosasiz, podpiska etmaganlar podpisatsiya etamiz. Ostiga telefon nomerlarini qo'yib qo'yamiz. Baylansangiz bo'ladi. Qirg'izistonda любой точкasiga jo'natib berishadi.